Bodavlat otalik g'ozi Muhammad Yoqubbek haqida. Qo'qon xonligi tarixida Muhammad Yoqubbek xalq orasidagi laqabi Bodavlat otalik g'ozi. Muhammad Yoqubbekning nomi tez-tez uchrab turadi. Asli Toshkent yaqinidagi Piskentda Qurama qozisi Pir Muhammadbek oilasida dunyoga kelgan Muhammad Yoqubbek yigitlik davrida Qo'qon xonligi askari xizmatiga olinadi. Harbiy iste'dodi va xizmatlari uchun u oldin xon urdasi botir boshisi, ellik boshisi, yuz boshisi va pansont, ya'ni 500 sonli qo'shin boshlig'i darajasiga ko'tariladi. Ma'lumki, o'sha paytda Qo'qon xonligining hududlari Toshkent, Chimkentdan to shimoldagi Oq masjid shaharlarigacha bo'lgan edi. Shu boisdan Yoqubbek dastlab Chinoz hokimi bo'lsa, keyinchalik Avliyo ota va Oq masjid hokimi etib tayinlanadi va uning harbiy faoliyati shu hududlarda o'tadi. Bu davrda Chor Rossiyasi Qo'qon xonligiga qarashli yerlarga ko'z tikib, ularni bosib olish payida, ya'ni payiga tushadi va harbiy qo'shin yo'llaydi. Oq masjid hokimi etib tayinlangan Yoqubbek rus askarlariga qarshi martlarcha kurash olib boradi. Ammo afsuski, Oq masjidlarga Qo'qondan yordam kelmaydi. Natijada Qo'qon xonligining eng shimoliy qallasi qo'ldan ketadi. Aytishlaricha, bu haqda o'sha paytdagi Qo'qon xoni Xudoyorxonga xabar yetganida u Oq masjidgacha necha kunlik yo'l deb so'ragan ekan. Bir oylik deb javob berishganda esa, "Oho, shunchalik uzoqmi? Unday bo'lsa qo'ldan ketsa ketar" deb javob qaytargan. Bu paytda Qo'qonga kelgan Yoqubbek xonlikning katta bir viloyati Xo'jandga hokim etib tayinlanadi. Ammo ko'pni ko'rgan sarkardaga Qo'qon taxtiga o'tirgan Xudoyorxonning davlat siyosati yoqmaydi va unga qarshi ish boshlaydi va xonni orada ko'tarish rejasini tuzadilar. Ammo bu reja amalga oshmaydi va natijada Yoqubbek Xo'jandni tashlab Buxoroga ketadi. Xudoyorxonni taxtdan tushirilgach, u Qo'qon taxtiga o'tirgan Sulton Saidxon, ya'ni Xudoyorxonning akasi, Mallaxonning o'g'li xizmatiga kiradi va bu davrda xonlikning asosiy davlat odami bo'lgan, ya'ni asosiy davlat odami bo'lgan Alimqul Dodxoh bilan birgalikda shimoldagi rus bosqinchilariga qarshi kurashga otlanib, qahramonliklar ko'rsatadi. Yoqubbek Alimqul Dodxoh bilan birlashib Toshkentda rus bosqinchilariga qarshi janglarda ishtirok etadi. O'sha davr kishilarining fikricha Yoqubbek Botir bu janglarda oxirigacha qatnashganda Toshkent qo'ldan ketmasligi mumkin bo'lgan ekan. Shu asnoda Qo'qon xonligiga qarashli bo'lgan Qashqar tarafdan muhim xabar keladi. Bu yerda Xitoy manjur bosqinchilariga qarshi kurash olib borish va Qo'qon xonligi hududlarini saqlab qolish zarurati tug'iladi va Yoqubbek bu davlatga voris bo'lgan Buzurg Xo'ja degan amaldorning harbiy yordamchisi sifatida Qashqarga keladi. Ammo Buzurg Xo'janing davlat boshqaruvida qobiliyati yo'qligi tufayli Muhammad Yoqubbek Yorkentda hokimiyatni qo'lga oladi va qo'shni 7 ta shaharni qo'lga kiritib, 7 shahar davlatiga asos soladi. Bu o'sha davrda Qo'qon xonligiga qarashli mazkur hududni o'ziniki qilib olishga tayyor turgan Xitoy manjur xonligi uchun kuchli zarba bo'ladi. Yoqubbek Botir bu yerda davlat tizginini mahkam tutib, yerli aholini Xitoylar zulmidan qutqarib qoladi. Toshkent Rossiya imperiyasi qo'shinlari tomonidan egallangach, ruslar iskanjasidan qochgan minglab harbiy sarkardalar, din arboblari, Qo'qonning ko'zga ko'ringan kishilari Yoqubbek huzuriga kelishib, jon saqlashgan va unga xizmat qilishgan. Yoqubbek Qashqarni Qo'qon xonligiga qarashli davlat deb bilgan va Qo'qon xonlari Mallaxon hamda Sulton Saidlar nomidan tilla tangalar chiqargan. Shuningdek, u Qo'qon va Buxorodagi mashhur usta me'mor va naqqoshlarni ham oldirib, ya'ni chaqirtirib kelib, 7 shaharning turli shaharlarida madrasalar, karvonsaroylar va boshqa binolar qurilishida ishlatgan. Muhammad Yoqubbek Piskent, Toshkent, Oq masjid, Xo'jand, Avliyo ota, Qashqar, Yorkent, Xo'ton, Kurla, Uchturfon, Makka, Madina kabi shaharlarda masjidlar, maktablar, turli binolar qurdirgan. U o'z davridagi atoqli ulamolar, shoirlar, o'qimishli kishilarni qabul qilib, ularga moddiy va ma'naviy yordam berib turgan. Shuningdek, aholining turmushi yaxshi bo'lishi uchun ya'ni tirashgan va adolatli hukm yuritgan.
Aytishlaricha, u o'sha paytda ham mavjud bo'lib kelgan quldorlik tartiblariga chek qo'ygan. Aholiga qullar ushlash va ulardan foydalanishni man qilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, u Turkiston general-gubernatori Fan Kaufman bilan Turkiston va 7 shahar mamlakatlarining chegaralari xususida muzokaralar olib borgan. Muhammad Yoqubbek Rossiya imperiyasi, Xitoyning Chin imperiyasi, Angliya, Turkiya, Turkiston general-gubernatorligi bilan o'zaro siyosiy diplomatik, iqtisodiy munosabatlar o'rnatgan edi. Xullas, Yoqubbek G'ozi o'zining 7 shahar davlati boshlig'i sifatidagi 13 yillik hukmronligi davrida adolatli siyosat olib bordi va xalq hurmatini qozona oldi. Turgan gapki, Yoqubbek Dotxoqning mamlakat mustaqilligi va ravnaqi uchun olib borgan kurashi uning qo'l ostidagi ba'zi ochko'z o'zbilarmon amaldorlargacha yoqmadi va ular xalqparvar hokimga qarshi fitna tayyorladilar. Natijada u 1877-yilda Xotan begi Niyoz hakim tomonidan zahar berib o'ldirildi. Shuni aytish kerakki, Yoqubbekning Qashqardagi hukmronligiga jon jahdi bilan qarshi bo'lgan yon qo'shni Xitoy Manjur xonligi ham undan qutulish tarafdori edi. Balki bu fitna aynan shu Makka qo'shnilar qutqusi bilan amalga oshirilgan bo'lishi ham mumkin edi. Shu boisdan uning o'limidan so'ng 1878-yilda 7 shahar mamlakati Xitoylar tomonidan bosib olinadi. Ular o'zlarining ashaddiy dushmani bo'lgan Yoqubbekni Manjur xoqonining amriga itoat qilmaslikda, xoqonga qo'l ko'tarishda va isyonkorlikda ayblab eng oliy jazo berishni, ya'ni boshini tanasidan judo qilib, jasadini va go'rini yoqib tashlashni buyuradilar. Mazkur hukmga binoan Yoqubbekning qabrini ochib, jasadini chiqarib olib, ne kaltabinlikni ko'ringki, o'lgan kishi, ya'ni jasadning ustidan sud marosimini o'tkazadilar va hukmga ko'ra jallod hali butun saqlangan jasadni boshini chopib oladi. So'ngra manjurlar Muhammad Yoqubbekning boshini Qashqar shahrining asosiy darvozasiga osib, jasadni esa kuydirib tashlashdi. Bosqinchilar o'z millati mustaqillik uchun kurashgan bu oliy janob insondan shu tariqa shafqatsizlarcha o'ch olishgan edi. Ammo vatanparvar arbob Yoqubbek Botirning nomi erksevar ajdodlar xotirasida abadiy qoldi. Muhammad Yoqubbek haqida ko'plab tadqiqotchilar, jumladan angliyalik Robert Chow, Forsayt, koreyalik Kim Hodong, qozog'istonlik Davud Isayev, rossiyalik Tixanov va boshqalar maqola yozishgan. Biz buyuk ajdodimiz xotirasiga chuqur hurmat bajo keltirish bilan birgalikda uning faoliyati borasida internet tarmog'ida maqola yozib, ko'pchilikka tanishtirgan tadqiqotchilar Sherali Quldashev va Abduxoliq Aytboyevlarga tashakkur aytib, ushbu achchiq hikoyaning hikoyamizga nuqta qo'yamiz. Ushbu maqola Hurriyat gazetasining 2021-yil 3-noyabr 44-chi sonidan olindi. Bizni tinglaganingiz uchun, bizni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun biz sizlarga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.